Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vala. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugün siz aziz kadırdallar bilen yüzme yüz görüşüp durganımdan bagayet kursam ben. Allah subhanahu ve taala bugünkü sohbetimiz, meclisimizni manfaatli kılsın. Barchalarimizni to'g'ri haq yo'lda sobit qadam qilsin. Mavzuni erkin mavzu deganlari uchun savol-javobga to'g'ridan-to'g'ri o'taveramiz. Kimda nima mavzuga aloqador qiziqtirgan savol bo'lsa, marhamat savollarni olamiz. Selamünaleyküm. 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 Rahmat, teşekkür. Raddiye yo'nalishidagi uslub, ya'ni metodologiyada shunaqa qoida bor. Savol berayotgan odamga manfaat bo'lmasligi mumkin-ku, savol bahonasida boshqalarni foydalantirib qolish metodologiyasi. Bundan doim foydalanamiz. Odatda o'zi har doim berilayotgan savolni kattasi, kichigi, ahamiyatli, ahamiyatsizligini o'tkazib yubormaslik kerak. Har bitta savol qanday usulda, qanday vaziyatda berilsin, savol yo'naltirilgan odamni e'tibordan chetda qolmasligi kerak. Nimaga? Maqsadimiz bir kishiga emas, butun boshli millat, butun boshli jamiyatni boshini aylantirmoqchi bo'lganlardan ogohlantirish. Bunda kichik bir savolni orqasidan juda katta manfaatlar ko'zga tashlanishi mumkin. Buni hayot tajribasi ham ko'rsatgan. O'sha oddiy bir savolni beradi. Oddiy savol o'zi. Nima uchun masalan mana shu savol, mana shu odamga shu javobni beryapsiz? Chunki deysizki, o'sha odamga kerak emas. O'zi masalan ba'zilari fitna savol qiladi. Ba'zilariga savolni javobi qizig'i ham yo'q, lekin u bahona boshqalarni aldab yurganlarini, shunga o'xshagan asli boshi oxiri o'rtasi yo'q savollar bilan musulmonlarning vaqtini olayotgan, asli maqsad nimadan iborat ekanligini ifoda qilish uchun foydalanib qolamiz. E'tirozlar ham ba'zan o'rinli, ya'ni behuda narsalar bilan tortishib o'tirishlikning foydasi yo'q. Masalan, Facebooklarda postdan keyin kommentariyada boshlanadi. Kommentariyalarga har bittasiga javob berishni ham keragi yo'q. Bu asosiy protokol, asosiy ya'ni ko'pchilik talab qiladigan narsa. Lekin meni o'zimni tajribamda o'sha aynan post ostidagi kommentariyalarda juda ko'p narsalarni ifoda qilish mumkin. Chunki tushunmasdan bergan savollariga batafsil yoritib, boshqa mavzularni ham ochishga xizmat qiladi. Endi odatda bir musulmon shaxs sifatida maydonda qilayotgan ishimizni xolis Allohning roziligi uchun bo'lishligini tashvishini qilishimiz kerak. Maqsad bu bo'lish kerak. Agar Allohning roziligi uchun harakat qilinsa, Alloh taolo o'zi ilhom qiladi. Siz o'ylamaysiz, tayyorlanganlik qilmagan bo'lasiz. Sizga berilgan savol to'satdan, odatda jonli muloqot mana shu jihati bilan xavfli. Bir mavzuni tayyorgarlik qilib, o'sha mavzuda savol-javob qilsangiz, mayli, u oson. Lekin maydonda turibsiz va hammaga ochiq yuz bilan tahaddi qilyapsiz, ya'ni duelga chaqiryapsiz. Yana hatto haq bo'lsalaring, isbotlasalaring, senga ergashaman, deyapmiz. Va mana shu xitobni o'zida ancha munchasi, ya'ni qo'lidagi qurol tashavordi. Oyoqlari qaltirab qoldi, maqsadiga erisha olmasligini bilganligi uchun endi trolling urinishlari, imkon qadar buni vaqtini olishga harakat qilish, behuda narsaga tortqilashga harakat qilishadi. Lekin alhamdulillahi robbil alamin bu ishimiz
shaxsiy moliyaviy yoki kimnidir oldida obro' olish uchun harakat qilmaganmiz. Shunaqangi etaplardan o'tdik. O'sha etaplarda juda ko'p odam, endi ketdi bu odam, endi ketdi bu odam deb o'tirgan. Lekin o'sha odamlarning ko'plari o'zi ketib bo'ldi. Biz hali maydonda turibmiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Halol masalasida bir taloq, ikki, uch taloq deydi. Shunda qayerdan kelib chiqqan, keyin bundan tashqari bu nasr kitobida ko'rsatilgan qanday zikr etilgan? Bundan tashqari bir taloq aytganda deydi, biz bir makka zilzila keladi deydi. Bundan tashqari yana bittasi o'sha xotin, agar xotiniga uch taloq beradigan bo'lsa, u qanday musulmonchilikda mana o'zimizni shu ko'rib chiqilishi kerak? Rahmat. Taloq masalasi haqida so'rayapsiz. Taloq haqida Alloh taolo Qur'oni Karimda at-taloqu marratan degan. Taloq 2 marta bo'ladi degan. Agar oxirgi taloq 3-uchinchisi qo'yilsa, boshqa bir erkakka nikohlanib qaytib chiqmaguncha o'sha birinchi erkakka halol bo'lmaydi degan. Qur'onning oyatidagi taloq masalasidagi bittasi bu. Boshqa bir oyatda val mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru degan. Mutallaqat taloqqa uchragan xotin. Taloq qilingan ayol qancha muddat idda o'tiradi? Taloq tushunchasiga demak boshlanishi Qur'oni Karimni shunga o'xshagan oyatlari bilan tushuntirilgan. Taloq o'zi nima? Lug'atda nimani bildiradi? Taloq nikohdagi aqdni yechishga aytiladi. Tallaqa degani yechdi degani. Tugunni yechib yorsa taloq bo'ladi. Bir odamni bo'shatib yorsangiz ham taloq bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Makka mukarramani fath qilganlarida bir qancha payg'ambar alayhissalomga dushmanlik qilgan odamlar bo'yinlarini egib, endi nima qilsang, haqqing bor, senga shuncha zulm qilgan edik, faqat sen bizga rahim qil, kechir deb turishganda payg'ambarimiz nima dedilar? Izhabu va antumul tulaqo deganlar. Ketaveringlar, sizlar taloqsizlar deganlar. Ya'ni bo'shsizlar degani. Bo'shsizlar ketaveringlar deganlar. Lug'atda shu. Nikoh, aqdi nikoh deymiz. Nikohni tuguni, bog'lanishligini yechish haqqi erkakning qo'lida. Erkak taloq desa, xotini bo'shaladi. Ya'ni tugun yechiladi. O'shani Alloh taolo Qur'oni Karimda ikkitadan ortiq bo'lmasligini ta'kidladi. Nabi sallallohu alayhi va sallam sunnatlarida, sahobalarning hayotlarida buni ham ko'p tatbiqini ko'rsatganlar. Endi taloq lafzida sunniy taloq bor. Sunniy taloq degani er ayol o'rtasidagi nikoh xohlaysanmi, xohlamaysanmi, yoqadimi, yoqmaydimi shu bilan yashaysan abadiy deyilmaydi islomda. Boshqa dinlarda shunaqa. Nasroniy dinida o'ylab, uylanishlik uchun 7 marta o'ylab, keyin uylanmay ham qo'yaveradi. Lekin uylandimi, tamam. Bularni o'rtasida hech qachon ajrashish bo'lmaydi. Ularni shar'iy tushunchasida. Hatto ba'zi dinlar eri o'lsa xotinni birga ko'madi yoki birga yoqadi o'zi bilan birga. Tirigini. Shunaqa darajada zulm, zalolat, jaholat bo'lgan paytida Alloh taolo islom ummatini yoqsa, yaxshi tortib ketsa, oilani mustahkam qilishga buyurib, lekin ba'zi sabablar bilan ikkalasi bir-biriga yoqmay qoldi, fikri bir joydan chiqmayapti yoki nimadir sabab bilan kelishib ajrashishlikka ruxsat berdi. Ana shu ruxsatni taloq yo'li bilan qildi. Nabiy alayhi salatu vasallamdan siz biroz ma'nosini eslagan hadis Alloh taolo halol qilgan narsalari ichida taloqni yomon ko'radi degan hadis. Zaif hadis deydi ulamolar, lekin taloqqa ruxsat bor. Alloh taolo ruxsat berdi bunga. Ruxsat nima uchun? O'sha oilada yashab ketish imkoniyati yo'q, topib bo'lmaydi. Bunda majbur nima qilindi? Taloq bilan yechiladi. Taloqni sunniy yo'li bor. Sunniy degani sunnatga muvofiq. Er gunohkor bo'lmaydi, ayol ham gunohkor bo'lmaydi. Qanday qilinadi? Ulamolar aytadiki, agar taloqni sunnatga ko'ra amalga oshirmoqchi bo'lsa, hech bitta oila taloq qila olmay qoladi. Nimaga? Odatda taloq qachon mavzusi ko'tariladi? Jahl kelib turganda ko'tariladi.
İnsanın cahli özü xohlamagan paytda ham keladi. Jahlingiz chiqib qoldi ayolingizni yoqtirmay qoldingiz, uni taloq qilmoqchi bo'lyapsiz, qarasangiz ayolingiz uzrli vaziyatda. Misol uchun. Shariat aytadiki, to'xta deydi. Uzrli vaziyatda ayolga taloq qo'yib bo'lmaydi. Sunnatga xilof, bid'at harom ish bo'ladi. Yoki homilador, homilador ayolni taloq qilib bo'lmaydi. Yoki o'sha ya'ni uzrlik vaziyatidan chiqqandan keyin er-xotin munosabati bo'lgan bo'lsa, yana uzrlik muddati kutiladi. Uzrlik muddati tugagandan keyin pok holatida yaqinlik qilmasdan turib bir taloq qo'yiladi. Sunnatni qarang, ajoyibligini. Jahlingiz chiqib turibdi, taloq qo'ymoqchi bo'lib turibsiz, qarasangiz sunnatga ko'ra taloq qila olmaysiz. Nimaga? Buni uzrlik muddati tugash kerak. Bo'pti, uzrli muddat tugasin, keyin taloq qilaman desiz, uzrli muddat tugagandan keyin yaxshi ko'rib qolasiz xotiningizni. Taloq qilish kelmay qoladi odamni. Janjal paytida u gap. Yana er-xotin munosabati bo'lsa bo'ldi, uni orasida yana jahl chiqib qolsa, endi uzrli muddatini kutish kerak, yana pok bo'lishini kutish kerak. Mana shunga o'xshagan shariat sunnatga ko'ra oilani taloq qilishligini qiyinlashtirib qo'ydi. Buni o'sha kelishdi ikkala taraf, oilani davom ettirishlikni qanaqadir siyosiy yoki ijtimoiy masalalar bo'yicha imkoniyati yo'q, unda kelishsa nima qilar ekan? Uzrli muddatini kutadi. Muddat tugagandan keyin o'zaro er-xotin munosabati bo'lmasdan bir taloq qiladi. Bu bir taloqdan keyin yana ikkinchi bor xuddi shunaqangi holat o'tadi. Uni iddasi o'tgandan keyin yana bir marta, yana bir marta qiladi, uchta taloqdan keyin bo'ldi, ular ajrashib ketadi, boshqa oila qurishligi mumkin. Endi taloq masalasida ya'ni taloq haqqi erkakka berilgan. Erkak kishini haqqi. Xotin o'zini 1000 marta taloq qilsa ham tushmaydi. Erkak bir marta aytsa tushadi. Hazillashib aytsa ham tushadi. Qo'rqish uchun aytsa ham tushadi. Jahli chiqib turgan bo'lsa ham aytsa ham tushadi. Nimaga? Taloq erkakka berildi. Erkakning lafziga, erkak kishini gapini vazniga yuklatildi bu. Agar ayol kishiga taloq huquqi berilganda edi, hozir hamma iddada o'tirgan bo'lardik. Alloh asrab bizga bergan huquqni. Biz unaqa ayol kishini taloq qilishda o'ylashimiz kerak. Endi ba'zi o'rinlar bor. Nimaga ayollarga huquq yo'q desa, aytiladiki, yo'q, ayollarda ham bor huquq. Qachon desa, erkak erlik vazifasini ado qilmasa, oilaga nafaqa olib kelmasa, ketib olgan qaytib kelib xabar olmasa. Hozir ko'p bo'lyapti unaqa vaziyatlar. Xotin majburmi? Majbur emas. Xotin o'zining haqlarini talab qilishlik haqqi bor. O'sha haqlar ado qilinmasa, taloqni so'rash haqqi bo'ladi. Agar uni bermasa, o'zi xulu qilish haqqi bo'ladi. Ya'ni ajrashaman deb qoziga murojaat qilishga haqli bo'ladi. Hozir qozi yo'q, o'rniga imomlarga murojaat qilsa bo'ladi. Hozir shunaqa vaziyat bo'libdi-da. Rossiyaga ketib olgan, u yoqdan bitta Mariusni ham topib olgan, bu yoqda bechora ayol kutib o'tiribdi uni. Kimga uchrashni bilmaydi. Taloq qilmasa bo'lmaydi, boshqaga erga tegib keta olmaydi. Bu nima qilish kerak? Oldin u erni mutasaddilar orqali chaqirtirish kerak. Oilangga qara, nima qilasan u yoqda? Oilaga qaragin deyish kerak. Qarasa ketib qaraydi. Qaramasa bu ayol xulu qila oladi. Xulu nima degani desa, endi taloq maslahati ayol tomonidan bo'ladi. Ayol tomonidan bo'ladi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlarida shunga o'xshagan hodisa bo'lgan. Bir ayol eridan shikoyat qilib kelgan. O'zi odatda eridan shikoyat qilish ayolning fazilati emas. Soliha ayol eridan shikoyat qilmaydi. Boshqa bir erkakka o'zining eridan shikoyat qilayotgan ayolda xiyonatdan nasiba bo'ladi. Odatda bunaqa qilmaydi. Lekin ish shu darajaga bordiki, qoziga, ya'ni xalifaga, Hazrati Umarga shikoyat qilib keldi. Hazrati Umar jahllari chiqib, uni bir sassiq xonaga qamab qo'ydilar. Jazo o'laroq. Eridan shikoyat qilgan ayolni jazolab 3 kun qamab qo'ydilar. Keyin chiqib, aqling joyiga kirdimi deganda aytdiki, turmushga chiqqanimdan beri shu 3 kun mazza qildim xolos dedi. Deganda, ha, bo'lmasa erni chaqirdilar, chaqirib buni uzugini bo'lsa ham olib xulu qil dedilar, ajratdilar. Shunaqa vaziyatlar bo'lsa, ayolning ham huquqi bor. Endi bu yuqorida aytganim sunniy taloq masalasi.
Endi taloqni bid'ati bor. Bid'iy taloq deydi. Bid'at degani sunnatga xilof. Ya'ni xohlagan paytda taloq qo'yib yuboradi, uni holatiga e'tibor qaratmaydi yoki bir lafzni o'zida uch taloq deydi, qum taloq deydi, har xil gaplarni gapiradi. Bu taloq bilan taloq qilgan erkak gunohkor bo'ladi. Lekin barcha mazhab ulamolari ittifoqi bilan uch taloq desa bir lafzda uch taloq tushadi. Ba'zi ulamolar bu masalalarda ixtilof qilishgan, o'sha ba'zi ulamolarning gapini ko'chada har kim olishga haqqi yo'q. Buni diniy idora, imomlar, shu diniy sohaning mutasaddilari bu masalalarda vaziyatni o'rganadi, oilani holatini. Yarashtirib olsa jamiyat uchun foydalimi, ajratib olsa foydalimi, orqasidagi bolalari, farzandlarini ko'rib boshqa zohiriylar deydi, ba'zi ulamolarning qavullarini olib, taloqni uch taloq bir lafz bilan aytgan bo'lsa, so'rab qo'yish haqqi bo'ladi. Faqat uni o'rgangandan keyin. Hech kim ta'na qilmasin, ko'pchilik ta'na qiladi, tashqarida boshqa joylarda diniy idora uch taloqni so'rab qo'yar ekan deydi. Yolg'on gap. Diniy idora uch taloqni so'ramaydi. Shariatga muvofiq uch taloq qilingan bo'lsa, uni hech kim so'ralmaydi. So'rasa ham nikoh bo'lmaydi, u harom bo'ladi. Lekin shunaqa holatlar bor, bid'iy taloqlar, bid'at taloqlarni masalasida ixtiloflar bor. O'sha ixtiloflarni olib, unga amal qilishlikka diniy soha egalari haqli. Ko'chada har qanday odam haqli. Bo'lmaydi. Qisqaroq shu taloq haqida. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jinoyatni bayon qilayotgan shirimiz aytib o'tganday, ommaviy axborot vositalari qabili mazmunlarda juda ham ko'p shu noto'g'ri yo'ldagi shaxslarga, roliklarga, ma'lumotlarga qarshi juda ham javob berasiz. Mana bu narsa qisqaroq ko'p narsani ba'zi ko'ramiz har doim ommaviy axborot vositalari internet orqali. Ular shunaqa darajada gapirishadiki, haq o'zlari haqda gapirishadi. Bundan tashqari mana bir narsa qiziqtiradi. Ular birortasi o'zimizni o'xshab so'zidan foydalanishmaydida, qaytib boshqa bir davlatlarga joylashib olgan, Yevropada boshqa joydan chiqib именно shu o'zbek tilida o'zbeklarga qarshi animatsiya roliklari bilan именно shu dindan qaytarish, chalg'itish maqsadida ishlashyaptida. Ularni asosiy maqsadini o'zlarga tushuntirib bering, nima uchun shunday qilishyapti? Rahmat savol uchun. Savolingiz ichida siyosiy xiyla makrlarga aloqador mavzular ham bor, kengroq mavzu, lekin har qanday millatga, ya'ni jipslashgan va kelajakka qarab rivojlanish ehtimoli yuqori bo'lgan davlatlarga qarshi turli xil ya'ni fitna kampaniyalar uyushtiriladi. Masalan, o'sha mamlakatda to'ntarish uyushtirmoqchi bo'lishadi, har turli ixtilofli holatlarni keltirib chiqarishga urinishadi. Mana shu strategiyalar ichida bir qancha etaplar bor. Ta'lim tizimiga aloqador, ayollarga aloqador, inson huquqlari tashkilotlari deb nomlanadigan aloqalar bor va eng kuchli faktor din. Din masalasiga har doim urg'u berishadi. Yevropa, Amerika inson huquqlari himoyachilari degan tashkilotlarni 100% hammasini moliyalashtiradi. Bu nima degani? Yevropa va Amerikaning manfaatlariga xizmat qilganligi uchun ularni moliyalashtiradi. Ko'rib turibsiz, bittasi chiqadi-da, men inson huquqlarini himoya qilyapman. Xo'sh, nimani himoya qilyapsan? Ikkita erkak nikohlanishi kerak. Bu inson huquqlari. Shuni gapira oladi. Buni hatto o'zbek tilida ham gapirishyapti hozir. Nimaga pul tikilyapti bularga? Nimaga bularning orqasidan dastaklanyapti? Chunki bu o'sha ma'lum bir sektalar bor. Ya'ni 5000 yil, 6000 yillik e'tiqodi bilan yashayotgan tashkilotlar bor, diniy tashkilotlar. Ya'ni musulmon emas, boshqa din vakillarini ichidagi radikal qarash, siyosiy dunyo qarashini bular dizayn qilayotgan tashkilotlar bor. Ularning fikricha yer yuzi 1 milliard odamdan oshig'iga torlik qiladi. Ular o'sha 1 milliard o'zlarini hisoblaydi, qolganlarni hammasini yo'qotishlik kerak. Qanday usul qilib bo'lsa ham. Ikkita erkakni nikohlash, feminizm, ayollarni men tug'mayman degan tashkilotini paydo qilish, keyin narkot bizneslari, alkogolizm va
terror urunishlari, butun dunyodagi urush hodisalarini orqasida bular turadi. Islom ummatiga imkon qadar mana shu diniga ko'proq urg'u berishligi din faktor o'laroq insonlarni ichida agar noto'g'ri talqin qilinsa nazorat qilib bo'lmaydigan qurolga aylanadi. Nazorat qilib bo'lmaydi uni. Men avvalam ko'p suhbatlarda aytganman. Masalan, mafiyani nazorat qila oladi. Davlat, tashkilotlar, butun dunyo davlatlari mafiyani nazorat qila oladi. Siz bilan bizni ko'zimizga ko'ringan palonchi avtoritet kimgadir xizmat qiladi, iloji yo'q. O'sha kimgadir xizmat qilganligi uchun uni avtoritet qilishgan bo'ladi. Lekin din bilan, ya'ni zararlangan, diniy tushunchalar bilan zararlangan odamni nazorat qilib bo'lmaydi. Ya'ni nazoratdan chiqib ketadi. O'zini o'zi portlata oladigan vaziyatga borgan odam o'ta xavfli odam. Siz faras qiling, dunyoda eng sizga kerakli narsa nima desa, o'sha narsa uchun joningizni berasizmi, bermaydi odam. Odatda bermaydi, lekin diniy faktor noto'g'ri tushuntirilsa, u jonini bera oladi. Men deydi, jihad qilyapman deydi, o'lsam shahid bo'laman deydi, 70 ta xur meni kutib turibdi deydi. Bu narsalarni shunaqangi joylashtiriladiki, odam o'zining birodarini, do'stini, akasini, otasini, onasini, yurtini, millatini o'ldiraveradi. Bundan juda katta umidvor. Sizdan, mendan ko'ra bu ishni orqasida turgan din dushmanlari islomni bizdan yaxshi biladi. Qayerida fitna chiqarsa bo'ladi, qanday qilib fitna chiqarsa bo'ladi. Bunga keyin davlatlar ham labbay deyapti hozirgi kunda. O'zlarini oilaviy dinastiyalarini, oilaviy iklarini saqlash uchun aynan musulmonlarni ichidan o'shunaqangi boshqa musulmonlarga nisbatan radikal qarashdagi odamlarni moliyalashtirishyapti. Turkiyada o'tirib oladi, Ukrainada o'tiradi, boshqa joylarda o'tiradi, O'zbekiston haqida gapiraveradi. Maqsadi o'zidan boshqa hamma adashgan. Bu ajoyib psixologiya insonda bor, bu o'rganib chiqilgan psixologiya. E'tibor bergan bo'lsangizlar, yaqinda bittasi aytyapti, "Meni qalbim toza" deyapti. "Men kristiyanni chistaman" deyapti. O'sha odam bilan mana shu gapini yaxshilab taftish qiling, o'zidan boshqa hammani qalbi kir deydi u. Bitta o'zini qalbim pok deydi. "Meni qalbim pok" deydi. Har qanday odam bilan shu mavzuda bahslashaveradi, "Qalbim pok" deydi. Lekin surishtirib kelsangiz, eng qalbi kir odam o'sha bo'lib chiqadi. Islomni ham mana shu faktor bilan, mana shu yo'nalish bilan odamlarni manipulyatsiya qilinyapti. "Sen eng to'g'ri yo'ldagi odamsan" deyishadi unga. U o'zidan boshqa hammani adashgan deydi. Va ana shu orqasidan bo'layotgan dastak oqibatida u har doim musulmonlarga muammo tug'diradi. Tug'dira oladi. Menga ba'zi odamlar murojaat qilyapti. Otasi, onasi, o'g'li bilan, ya'ni kelishmay qolgan. Bitta oilada yashayapti. O'g'il ota-onani bir tiyinga olmaydi. Bir tiyinga olmaydi. Bir paytlar deydi, o'g'limiz deydi, bizga jonini berardi. Hozir deyapti, shu oxirgi 6 oy, 1 yilga borib bormasdan bizni gapimizga quloq solmayapti deyapti. Olib keldi. Bir ona o'zini o'g'lini olib keldi oldimga. Nimaga shuni, shuni sababi nima deyapti? Qanaqasiga bunga erishdi bular deyapti. Dedim, aytdimki, bunga birinchi dars eng to'g'ri yo'lda sansan degan dars bo'lgan. Sen eng to'g'ri yo'lda san degan darsni unga singdirgandan keyin u ota-onasini ham xato yo'lda deya oladi. Qalbim toza meni degan odamdan hamma jinoyat kutsa bo'ladi. Xohlagan paytda millatini sota oladi. Nimaga? U o'zini qalbini toza deb o'ylaydi. U qilayotgan har qanday jinoyatini to'g'ri deb o'ylaydi. Uni tarafidan qaraganda jinoyat degan gap yo'q. Shu strategiya bilan diniy liderlar qo'shtirno ichida maydonga olib chiqiladi. Masalan, O'zbekiston misolida aytsak, o'zbekcha gapirib tashqaridan turib O'zbekistonning ichidagi muammolarni gapirib o'tiradi. Lekin alhamdulillahi robbil alamin, bizni millatni ajdodlari dunyoni dol qoldirgan ajdod bo'lgan. Hech kim hech qanday ixtilof qilmaydi bu millatning qobiliyatiga, bu millatning tarixida o'tgan kuchli, ya'ni kadrlariga. O'sha millatni qoni oqayotgani uchun millat o'zi ko'p narsaga aqli yetib turibdi. Ular ichkarida ko'p odamlarni o'zlarini tushunchalari bilan aldayotgan paytida bizda ba'zi xatolarga yo'l qo'yildi boshida. Nima qilindi? Senzura qilindi.
Dini masalalar, dini mavzularda içkariden turup doğru gapni gapirishlik ki imkon bo'lmay qoldi. O'shandan ular nima qildi? Foydalandi. U odatda bu dini g'ariza degan narsa bor. Inson har qanday vaziyatda bo'lsin, u xoh shoh bo'lsin, xoh gado bo'lsin, dini g'arizasi bor uni. U g'arizani qondirish, to'ydirish uchun ichkaridan yetarli ta'minot ola olmadi. Natijada ularga kun tug'di. Ular hamma gapni gapirishdi. Endi hozir oxirgi paytlarda nima bo'lyapti? Bizda senzuralar olib tashlanyapti, imomlardan, ahli ilmlardan talab qilinyapti va undan tashqari xalq o'zi tashabbus bilan o'qiyapti, o'rganyapti. Siyosiy vaziyatda ko'zi ochilyapti. Natija alhamdulillahi robbil alamin joyiga kelyapti. Ilgari aytardi, kel O'zbekistonga kelib bahslashasanmi desangiz bahona qilardi. O'zbekistonga borsam qamab qo'yadida derdi. Hozir u bahona ham qolgani yo'q. Hozir 100% zummi yoqasiz, kel bahslashaman desangiz yo'q. 4-5tasi bahslashib ko'rdi, pushaymon qildi. Ular bahslashgani oqibatida ularning atrofidagi ming-minglagan odamni ko'zi ochilib ketdi. Haqiqat hech qachon sinmaydi. Haqiqat haqida Alloh taolo nima deydi? Qul ja'al haqqu va zahqal batil. Innal batila kana zahuqa. Haq keldi, botil yo'q bo'ldi. Botil yo'q bo'luvchidir deydi. Haq botilga qarshi kelgandagina botil yo'q bo'ladi. Botilga agar qarshi haqni, haqiqiy narsani, mana bu haqiqati deb qo'ymasangiz, botil rivojlanaveradi. Chunki botilni tabiati atrofida haq bo'lmasa rivojlanish. Lekin haq kelish bilan ular eriydi. Eriydi, quyoshni ko'rgan muzdek oqib tushadi. Xo'p, bu vaziyat bo'lyapti. Endi Turkiya juda ko'p o'zbek zabon musulmonlarni, masalan, muhojiratga chiqib ketgan yoki qochib ketgan, siyosiy bosqinga uchragan yoki bir jinoyatni qilib qochib ketganlarni to'plab, jamlab, Turkiyaning ham kuchli siyosati lekin. Odamlarga darnak ochib, o'sha darnak orqali ularni tepasidagi bittasini nazorat qiladi. U orqali darnakdagilarni qiladi. Ularni foydalanib Turkiyada doim urush vaziyati bilsanglar, PKK, PYD, DHKPC degan tashkilotlar bor, ular bilan doim qurolli to'qnashuv bor. Doimiy qurolli to'qnashuvlarda yerlik aholi, ya'ni Turkiyaning o'zini aholisidan qurbonlar bo'lsa, millati ichida problema chiqardi. Chiqdi, onalar chiqib, bizning bolalarimiz o'lib ketyapti degan janjal to'polon qildi. Bu muammoning bir yechimi tashqaridan kelgan darnaklarda shakllantirilgan odamlar orqali amalga oshirildi. Ma'lum bir muddat. Keyinchalik ular to'g'risida har turli gap chiqqandan keyin hozir ularning aksariyatini Idlibga yig'ib, Idlibda boqyapti ularni. Hozir Idlibdan jihod qilyapmiz, mujohidmiz deb gapirayotgan odamlar Turkiyaning yollanma askarlari. Turkiya demokratik davlatining yollanma askari deyin. Ha, Turkiyaga borib yollanma askar. Ularni Turkiyaga qanaqa foydasi bor? O'lib ketsa orqasidan yig'lab boradigan hech kim yo'q. Turkiyaga bosh og'riq yo'q. Bir muddat yer dushmanga qarshi urush bo'lsa, ularni oldinga tashlaydi. Hozir Arman bilan Ozarbayjon urushida 4000 ga yaqin Idlibdan odam olib qo'yishdi. Men bu ma'noda o'zimni siyosiy pozitsiyam albatta Ozarbayjon taraf turaman. Nimaga? Ozarbayjon dialogga kelsa, o'rtadagi siyosiy kelishmovchiliklarni dialog bilan yechsa, xalq o'lmasa, aholi o'lmasa, bizning tarafimiz shu. Lekin o'sha urushlarda hozir nomi noma'lum, nishonsiz odamlar oborilyapti. Bu yerda mana hozir O'zbekistonning ichida yurgan yoshlarimizga bu da'vat bo'lish kerak. Seni chaqirishyapti, jihod qilasan deyishyapti, borsang hozir seni siyosiy maqsadlari yo'lida yollanma askar sifatida urushtirishadi. O'lsang o'lib ketaverasan, hech kim senga qaramaydi. Tirik qolsang, urushganing evaziga pul olasan, bo'ldi, boshqa hech narsa qilmaysan. Undan ko'ra bizning mamlakatdagi armiya xizmati undan ko'ra afzal. O'zingni, millatingni, o'zingni, yurtingni, o'zingni, oilangni himoya qilish uchun chiqqan bo'lasan. Buni doim aytyapman maydonda turib. Qani shar'iy nuqtai nazardan Qur'on, sunnat, salaf ummatni fahmi bilan shu gapimni raddiyasini kim ayta oladi? Chiqsin deyapman, chiqmaydi, chiqa olmaydi. Nimaga? Ma'lumoti yo'q ularni. Ma'lumoti bo'lganda chiqib ketmasa-da. Bir kishini da'vat qilganiga qarab chiqib ketmasa-da. Yaqinda bittasi aytibdi, $2000 pul jo'natgan. Bittasiga chaqirgan u yo'qda.
harakat qilib chiqmoqchi bo'lgan, Telegram'ning qo'shnisi bilan gaplashgan bo'lgan. Qo'shnisidagi odam pul kelishini bilib qolib, pulni olib yeb qo'yib, hozir bu yoqdagilar bir-biriga mashnaq qilib yotibdi. Nima uchun pul jo'natadi? Men savol berdim. Senga nima uchun pul jo'natadi? Nima sendan manfaati bor uni? Xudo uchun deyapti deydi. Ha, xudo uchun deydi-da. Lekin borsang, seni kamida 5 mingga sotadi. 2 ming tikdimi senga? Ha, 5 mingga sotmasa tikmaydi pulni. Senga pasport olib beradi, borasan, seni mana bitta odam olib keldim deydi. Uni oladigan odamdan 5 ming oladi, sen borib to'g'ri erkak kishi bo'lsang jangga, ayol kishi bo'lsang birovni nikohga kirasan. Bu achinarli bu. Achinarli. Buni oldini olish uchun gapirishligimiz kerak. Gapiryapmiz. Bundan keyin ham gapirishimiz kerak. Buni eshitganlar hammasi buni to'g'ri tushuntirish kerak. Va o'sha siyosiy o'yinlarga dinni o'ynatib qo'ymaslik kerak. Tashqariga chiqib gapirayotganlar, haq, haqiqiy masalalarda bahs qilishlikka yaramayotganlarning sababi shu. Diniy tushuncha emas ularda. Siyosiy tushuncha, harbiy tushuncha, geopolitik tushuncha ulardagi tushuncha. Din nima uchun kerak? Mana shu maqsadlarini amalga oshirish uchungina din faktor sifatida kerak. Chunki hammamizda diniy tushuncha bor-da. Musulmonmisan, alhamdulillah, jihod, hijrat, jannat, jahannam haqidagi tushunchalar bilan odamlarni manipulyatsiya qilish oson bo'lib keldi shu kungacha. Endi buni biz islomiy haqiqatlarni to'g'ri tushuntirish oqibatida oldini olishimiz kerak. Alhamdulillah, hamin qadar buni amalga oshayotganini ko'ryapmiz. Alloh taolo o'zi xayrli qilsin. Farzand ko'rgandan keyin aqiqa masalasi. Ma'lum bir yoshgacha belgilanganmi yoki muddat bormi? O'g'il qiz farzandiga aqiqa masalasi qanday bo'ladi? Xo'p, aqiqa lug'atda kesti degani. Aqqa degani kesti degani. Ota-onasiga oq bo'ldi degani, ota-onasi bilan aloqasi uzildi degani. Kesish ma'nosi bor-da hammasida. Aqiqa sunnat amallardan. Sunnat degani qilgan odam, imkoniyati bor odam qilsa savob bo'ladi. Imkoniyati yo'q odamga majbur emas. O'g'il farzandga imkoniyati bor odam ikkita qo'chqor, bo'lmasa bitta. Qizga bitta qo'chqor yoki sog'liq farqi yo'q, qo'y so'yishligi afzal hisoblanadi. Farzand tug'ilishligida al-aqiqatu rahinun deganlar payg'ambarimiz aqiqa garov bo'ladi. Bir jon dunyoga keldi, shu jonni garoviga bir qo'yni qurbon qilish, so'yish va buni go'shtidan onasiga, qarindosh urug'lar, yaqin beva bechoralarga yedirish va ulardan duo umid qilish. Bu haqida jumhur ulamolar, bizning ulamolar ichida Hanafiylar buni mansux degan, lekin boshqa ulamolar bir ittifoq sunnatu muakkada deganlar ba'zilar. Bizni Hanafiylarning keyingi mutaaxir ulamolari mustahab amal, sunnat amal deyishgan, ta'kidlashgan. Aqiqani demak, o'g'il bola bo'lsa ikkita imkoniyat topsa, bo'lmasa bitta so'yishlik sunnat. Qachon so'yiladi? Tug'ilgan kunidan boshlab 7-chi kuni afzal. 7 kunlik. Masalan, dushanba tug'ilsa, dushanba kelyotgan yakshanba 7 bo'ladi. Bir kun oldini 7 bo'ladi. Demak, o'sha chaqaloq 7 ta kunni ko'rish kerak, 7 ta kunni. Agar 7 kunda imkon bo'lmadi, 14 kun. 14 kunda imkon bo'lmasa, 21 kun. Bo'lmasa, keyin balog'atga yetguncha qilinadi. Imkoniyatiga, sharoitiga qarab. Endi balog'atga yetgandan keyin shart emas. Ko'pchilik aytadi, 60 ga kirdim, 63 ga kirdim, aqiqa qilinmagan ekan menga qilsam maylimi deydi. Asli shart emas. Lekin bunga o'xshagan amallar kambag'allarga manfaatli bo'lganligi uchun uni ko'ngli sindirilmaydi. 60 ga kirdim, aqiqa qilmoqchiman desa, qilaver deyiladi. Nimaga? Kambag'al foydalanib qoladi. Mayli deyil. Lekin aslida shar'iy istilohda shart emas. Balog'atga 7 kunga qadar aqiqa qilinadi. Balog'atga yetgandan keyin bu soqit bo'ladi. Xo'p. Xo'p, rahmat. Qilinayotgan ishlarni
Allah yo'lida, Allah roziligi uchun, xudo uchun degan istilohlarda qilishlik afzal. Hammasini o'zini, ya'ni o'zini o'rgangan ta'limoti bo'yicha aytadi odamlar. O'zi aslida har qanday qilinayotgan amalni arab tilida fi sabilillah deyiladi. Alloh yo'lida bo'lishligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Amallarni qabul bo'lishligini shartlaridan bittasi Alloh uchun bo'lish kerak amal. Kimdadir ko'ziga, kimnidir gapirishiga, kimdandir rahmat, tashakkur eshitish uchun emas. Qildingizmi yaxshilik? Ha? Lekin u yaxshilikni, savobini kimdan umid qilyapsiz? Allohdan. Menga Alloh ajr bersin, xoh dunyoda, xoh oxiratda. Yoki ikkala dunyoda bersin desangiz, Alloh uchun bo'ladi bu. Endi fi sabilillah, Alloh yo'lida desa, Alloh yo'lida yurgan odamlarga beriladi. Alloh yo'lida yurgan odamlar kim? Millatni rivoji uchun talabi ilmlikda yurgan odamlar. Qadimgi fuqaholar fi sabilillahni hajga, umraga ketayotgan odamni ham fi sabilillah deyishgan. Unga ham bersa Alloh yo'liga bergan bo'ladi. Talabi ilmlarga bersa ham Alloh yo'lida yurganga bo'ladi. Jihad mujohidlarni ham Alloh yo'lidagi inson deyiladi. Millatga dushman hujum qilyapti, chegaralarda turibdi kechasi bilan uxlamasdan. Niyati xolis bo'lsa, millatni himoya qilaman desa, u ham Alloh yo'lidagi odam. Unga ham berishda Alloh yo'liga berdim degan istiloh ishlatiladi. Ba'zilar o'sha fi sabilillah kalimasini faqat jihodga qaytlab tushuntiryapti. Ba'zi joylarda eshitib qoldim. Ha to'g'ri, jihod ma'nosi bor fi sabilillahni. Agar jahada kalimasi fi sabilillah bilan yonma-yon kelsa Qur'oni Karimda, u albatta qurolli jang hisoblanadi. Dushman bostirib kelyapti, nima qilish kerak? Majburmiz ularga qarshi qurolli mudofaaga chiqishga. Mana shu odamlarni nima deyiladi? Alloh yo'lidagi mujohidlar, fi sabilillah deyiladi. Demak shu Alloh uchun degani, demak bergan narsangizning savobini Allohdan umid qilasiz. Boshqa hech kimdan tashakkur, rahmat eshitmaysiz. U nima uchun kerak? Odatda yaxshilik qilsangiz, ko'pincha o'sha yaxshiligingiz qabul bo'lsa, yaxshilik qilgan odamingizdan rahmat eshitmaysiz. Tani eshitasiz. Siz yaxshilik qilasiz, yomonlik ko'rasiz. Ana shu sizda amalingiz sof Alloh uchun bo'lganiga dalil u. Alloh taolo imtihon qilyapti, shu amalni qabul qildimi, qani men uchun qildimi yoki minnat qilarmikin? Senga yaxshilik qilgandim desangiz ketdi. Ha bo'pti deb yaxshilikni Alloh uchun qilganman, bilsa baliq, bilmasa xoliq deb ketsangiz, u inshaalloh qabul bo'lganiga dalil hisoblanadi. Xo'p. Alloh uchun ham ibodatlikni aslamiz o'zimizda ishqolarimizdan kelib chiqib qolgan. Shunaqa deyishadi, endi bir kun bunga qolmay xizmat qilgan odam 40 kunlik ishqolat bo'ladi teng degan gap bor. Shu narsa qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri shu narsa yo'q. Xo'p, bunga o'xshagan ba'zi amallarni faloncha ibodatga teng, ba'zi amallar pistoncha ibodatga teng degan masalalarda bir qancha qarash bor. Birinchi, masalan deylik, Qur'oni Karimda Ixlos surasi, ha, Qul huvallohu ahad bilan boshlanadigan sura. Qur'onni 3dan 1iga teng deyiladi. 3 marta o'qisangiz xatm qilganlik ajri bo'ladi. Lekin xatmni hammasini qilmagansiz. Bitta surani 3 marta o'qigansiz. Bunda nimasi teng desa, ajri teng, savobi teng. Soni teng bo'lmaydi. Xuddi shun singari, masalan deylik, hajga borib kelgan odamni hamma gunoh kechiriladi. Qabul qilingan haj hamma gunohlariga kafarat bo'ladi, kechiradi Alloh taolo. Lekin bandani haqqi qoladi. Bandani haqqi oldi berdisi u kechirilmaydi, bandaga berish kerak. Bu jihati bor. Yana Makka-i Mukarramada o'qilgan 1 rakat namoz boshqa joyda o'qilgan 100 ming rakat namozga teng. Makkada 1 rakat, 2 rakat namoz o'qib hamma qazolarim ado bo'ldimi desa, yo'q deydi ulamolar. Qazo soniga teng emas, rakat darajasiga teng. 1 rakat 100 ming rakat darajaga teng, boshqa joyda o'qisangiz bitta darajaga teng. Mana shunaqa deyiladi. Endi Rabotda turgan odam, chegarada turgan odam, chegarada o'sha millatini himoya qilib uyqudan qolib, himoya qilib turgan odamni bir kechalik bedorligi 40 yillik ibodatdan afzal degani,
ibodatlarni darajasidan afzal. Bu degani boshqa ibodatlarni qilmasa bo'laveradi degani emas. Va bunga o'xshagan ibodatlarda odatda nafillar aytiladi. Nafil degani ixtiyoriy ibodat. O'zi ixtiyoriy chegarada turibdi, ixtiyoriy borib tahajjud o'qisa ham bo'ladi. Ushnaqangi ixtiyoriy o'qiladigan tahajjud, ixtiyoriy o'qiladigan nafil namozlardan ko'ra bu joyda turishligini afzalligi 40 yil darajada degan ma'noda gaplar. Buni farz ibodatlariga aloqasi yo'q. Farz ibodatlarni inson qayerda bo'lishidan qat'iy nazar o'qish kerak. Bunga mutasaddilar sharoit qilib berish kerak. Chunki musulmon insonni har doim Allohga bog'lab turadigan rishtasi uzib qo'ymaslik kerak. U uzilsa boshqa omonatlar uzilib ketadi. Boshqa omonatlarni keng himoya qilib bo'lmaydi. Allohni tanigan, Robbisiga ibodat qiladigan, Alloh uchun turib bergan odamdan millatni qahramonlari vujudga keladi. O'shaning uchun farz ibodatlarga buni tenglashtirilmaydi. Farz ibodatini 1000 yil nafil o'qisin, 1 rakat bomdod namoziga teng kelmaydi. Chunki bomdod namozini buyrug'i Allohdan bo'lgan. Boshqa ibodatlar inson o'zi ixtiyori bilan qiladigan ibodat. Qilsa savob, qilmasa uni hech kim nimaga qilmading deyilmaydi. Demak, darajatlar to'g'risida son, darajat, sifat to'g'risida gap ketadi. Sonlarga o'tmaydi. 100 ming rakatga teng Makka mukarramadagi namoz, lekin 100 ming rakat namoz o'qidi bo'lmaydi. 100 ming rakatlik darajaga erishadi. O sanog'ini, qazolarini hammasini o'z o'rnida o'qish kerak. Bo'ladi. Salomat bo'ling. Mana inson o'lgandan keyin qabr azobi deydi. Farishta ketiroq bo'ladi deydi. Undan keyin unga dars ochiladi, jannatni yo do'zaxni ko'rsatib qo'yadi, qandayligini. Keyin qiyomatda ham o'sha aslan qabr qissasi deydi boshqacha, o'sha qiyomatda ham azoblar yana takrorlanadi yoki o'sha qabr azobi qanday bo'ladi, shuroq aslida. Qabr azobi to'g'risida ahli sunna val jamoa, ya'ni bizni ulamolarimiz bil ittifoq haq ekanligini ta'kidlashgan. Qabrda azob va qabrda ne'mat haq. Odatda azob haqida gap ko'p ketadi, chunki panoh so'rashligimiz uchun. Ne'mat ne'matdan bo'ladi. Qabrdagi azob o'sha dastlab so'roqdan boshlanadi. 3ta so'roq bor. Robbing kim deb so'raydi, 2ta farishta kirib dining nima deydi? Payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'rsatib, bu kishini taniysanmi deydi. O'shanda 3 savolga to'g'ri javob bo'lsa, Robbim Alloh, dinim Islom, bu kishi Allohning payg'ambari desa, u najot topadi deydi. Ulamolar mana shu savollarni o'qituvchi bilan o'quvchi o'rtasidagi savol deyishmagan. Bu insonning yashash tarzidagi savol degan. Agar siz haqiqatda dunyoda Robbim Alloh deb yashagan bo'lsangiz, qabrda o'sha savol yechimini topadi. Chunki hayotingizda yashash shakli bu. Yashash shakligingizga qara Robbing kim desa Alloh deysiz. Dining nima desa, siz Islom dinida yashagansiz, musulmon bo'lib yashaganmisiz, dinim Islom deysiz. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni ko'rgan zahoti taniysiz. Demak, undan o'tasiz. Bundan o'tgan zahotingiz oldin jahannam ko'rsatiladi. Seni o'rning bu edi, sen to'g'ri hayot kechirganing uchun Alloh taolo buni o'zgartirib, senga jannatni berdi deydi. Jannatdan darcha ochiladi. Bir kunlik yangi uylangan kuyovda yotadi odam. Tong otadi, qiyomat bo'ladi. Ya'ni najot topgan odamga qiyomatgacha kutish uzayib ketmaydi. Lekin savolga to'g'ri javob bera olmasa, u qiynaladi. Har qanday odamni bir qabr qisishi bor. Qabr qisish deganda biz meta, ya'ni fizik jarayonni aytmayapmiz. Albatta biz iymon keltiramiz, o'sha qabr insonni qisadi. Insonni qisishligi iymon keltiramiz. Shakli, shamoili qanday bo'lishligini borganda ko'riladi, boshqa iloji yo'q. Eng ya'ni jannat bashoratini olgan sahobalardan birlari vafot topganda Sa'd ibn Muaz. Payg'ambar alayhissalom aytganlarki, solih banda edi, qabr qisdi deganlar. Qabrni qisishligi solih odamga ham bo'lishi mumkin. Lekin qo'yib yuboradi, keyin savoldan o'tsa
unga nisbatan yaxshilik bo'ladi. Qabr azobi to'g'risida Qur'oni Karimda ishoralar bor. İşaralar var. Uşa işaralarının hadislerde tasdiki var. Kabir azabı hak. Nimeti hak bu gemisin geldi. Kabir azabını inkar kigen taifeler bu gen kadımda. Mutezile degen taife bu gen. Bugünkü günün zamanavi mutezileri, Hizb-ı Tahrir cemaası ham kabir azabını inkar kıladı. Ular akli fikirler kurup, akıllarına doğru kime geldiği için onu inkar kılışadı. Qabrda qanaqa azob bo'lishi mumkin. Hatto ba'zi odamlar mikrofon, kamera chiqqan paytda qabrga tushirib qo'yib sina degan shu hizbiylarning ba'zi guruhlari. Mana qabrda azob yo'q-ku deyishdi. Ular aqllariga to'g'ri kelmadi, aqlliga to'g'ri kelmadi deb inkor qilishadi. Vaholanki, ularning aqliga to'g'ri kelmaydi xolos. Lekin sog'lom aql uni ko'taraveradi. Odam tushida qiynalsa İrtilab turganda kaltak yegandek ezilib o'rnidan turadi, to'g'rimi? Lekin kechasi bilan azob chekib chiqadi. O'sha azobni menga aql bilan tasavvur qilib beringchi, qanday qilib azoblandingiz? Oddiy tushda bitta misol bu. Tushingizda uchdingiz, rosa rohat qildingiz, mazza qildingiz, ertalab tursangiz, uni tasavvur qilib bera olmaysiz. O'sha qabrda bo'ladigan holatni milliondan biri u. Unga biz iymon keltiramiz. Masalan, amallar Qiyomat kunida ikkita taroziga tortiladi. Al vaznu yawma idinil haq. Qur'onda oyat bor. Tort vazn amallarning hisob kitobi qiyomat kunida haq. Mu'tazilalar nima degan? Amal bu moddiy narsa emas-ku. Qanaqa qilib uni taroziga qo'yiladi? Taroziga qo'yish uchun moddiy narsa bo'lish kerak. Demak, amal moddiy emasmi? Ha. Demak O vazn degan narsa majoziy ma'noda, haqiqiy ma'noda emas deb inkor qilishgan. Bizning Imom Maturidiy mazhabimiz ulamolari Imom Maturidiy aytadilarki, har bir tortiladigan narsani vazni bo'lish shart emas. Vaznsiz narsalarning ham o'lchovi bor. O'lchov, o'lchovlarning nomi o'zgacha bo'lsa ham o'lchov u. Gazlamani metr bilan tortasiz, o'lchaysiz. Suvni vaznini boshqacharoq Ha undan keyin oxirgi zamonaviy tibbiyotda qon bosimini o'lchaydigan apparatlar chiqib ketdi. To'g'rimi? Havoni bosimini o'lchaydi. Vazn umuman tushuncha biz tasavvur qilmagan narsalar ham bor. Alloh taolo o'lchayman dedimi, o'lchayman dedi. Xohlasa amalni tortiladigan tarozini ko'rsatib qo'yadi. Borganda ko'ramiz. O'shaning uchun bunaqa narsalarda aqlni o'ziga suyanib olib Qur'on va sunnatda kelgan narsalarni inkor qilish to'g'ri emas. Qabrda azob, qabrda rohat bor. Bunga harakat qilib yashash kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Men savolimdan iboratki, bugun bizni menda kasbdoshlarim qiziqadigan savollardan bittasi, harbiy bo'lganimiz sababli razvedchilar Akıl, ona akıl dostlardaki malumatlar yapıyorduk. Bugün günde ekstremistik teşkilatlar, dini teşkilatlar, dini teşkilat uzunum. Dini teşkilat bandı, bana kovalgen ekstremistik teşkilatlarını. Bugün günde kurnişi. Ve onlar kendi namayon bulu yaptı. Gılap alışı caravanda, işte bu tarmaklar orkali, biz ayon. Yana kendi yollar bulan ayon bulu yaptı. Ve özünüzü biyografiyeniz, okuyan dövleriniz, şuna farklı olmaya tuttuğu olsaydı. Rahmat. Xo'p, o'zim haqimda u 76 yilda tug'ilganman. 6 yoshda 1 sinfga borganman. 6 yoshda maktabga borishimning sababi men bilan birga o'rtoqlarim, tog'amning o'g'li, tanishlarim bog'chada yurardik. Ular 1 yosh katta bo'lganiga ketib qolgan. Keyin yig'lab janjal to'plan qilib uydagilarga iltimos qilganman, olib kirib men taxminan bo'yicha tajriba hali bo'lmaganda 6 yoshlik u paytlarda dadam olib kirib qo'yganlar, tortib ketsa bo'pti o'qitamiz deyishgan. Shu bilan 6 yoshda o'qishga kirganman maktabga. 92 yilda bitirganman. Shu bilan keyin biz Farg'onada, Andijonda, Namanganda ta'lim muassasalarida, madrasalarda, tayyorlov kurslarida o'qidim. Toshkentda Toshkent Islom institutiga 2000 yilda o'qishga kirdim. Keyin u joydan bitirib magistraturada jurnalistikani bitirdim.
Şu bilen faaliyetimiz başlandı. Asasen dersten teşkere halette her daim müracaat kıptıradigen ustazlarımız bugün ta Toshkentga kelguncha. Namanganda yakında Allah rahmet etsin o'tdi ikkita ustozimiz, katta ustozlarimizdan Davudxon To'ram boradilar, yakında o'tdilar. Undan oldin Olimxon domla boradilar. U kishini o'qiganman. Ubaydulloh Maqsim pochcha bo'lardilar. Alloh taolo u kishining rahmatiga o'tib ketdilar. Ko'p ustozlarimiz o'sha zamonasida e'tiborli yaxshi olimlar bo'lgan. Andijonda ham juda ko'p ahli ilmlarning qo'lida ta'lim olganman. Hodiran ta'limni davom ettiramiz. Hodiran ustozlarimiz bor, ta'limni davom ettirib kelyapmiz. Endi Toshkentda Hazrat Rahimahulloh 2000-yilda Toshkentga kelganlar. Tasodif endi men ham 2000-yilda kelganman Toshkentga. Shu bilan u kishini oilalariga qatnab uylarida dars, kitob tarjima qilish, kitob ko'rish masalasida 16 yil oxirgi umrlarini oxirigacha deyarli har kuni bo'lmasa 2 kunda bir albatta ko'rishardik, safarga ketib qolsalar mustasno. Asosiy ya'ni ta'lim tizimimiz shunaqa bo'lgan. Hozir ham buni davom ettiryapmiz. Hozirgi kunda Toshkent Islom institutida axborot xizmatida ishlayapman. Islom sivilizatsiya markazida ijtimoiy aloqalar bo'limida bosh ilmiy xodim sifatida ishlayman. Qisqaroq shu, kitoblar tarjima qilyapmiz inshaalloh. Ba'zi kitoblarimiz ruxsati chiqdi, endi yaqinlarda chiqib qolsa kerak namozga, tahoratga tegishli masalalarda. Endi radikal qarash, ekstremizm tushunchasidagi doirasidagi guruhlar, tashkilotlar bir ma'noda meni taxassusim, ularni teologiyasi. Tashqi ko'rinish muhim emas. Tashqi ko'rinishni har qanday razvedchik to'g'ri biladi. Tashqi ko'rinish o'zgartirishi mumkin. Odam o'zini ya'ni kamuflaj qila oladi. Lekin teologiya bilan aniqlanadi bu. İslam ummatining ichida 1400 yildan beri maydonda har doim islomning haqiqiy din ekanligini, olamshumul din ekanligini, butun insoniyatga foydali din ekanligini o'rgatib, o'qitirib kelayotgan jamoa ahli sunna. Jamoasi. Ahli sunnaga tashqaridan qilingan hujumning birortasi g'alaba bilan tugamagan. Tashqari hujumlarning hammasiga ahli sunnaning o'zini yetarli javobi bor. Lekin ahli sunnaga ichkaridan hujumlar bor. Ana shu ichkaridan bo'ladigan hujumlar teologik hujumlar. Aqidaga bo'lgan hujum, ya'ni aqida tushunchalarimizga, ya'ni fiqhiy masalalarimizga va ulamolarimizga hujumlar. Bu orqali radikal tushunchalar dunyoga kelgan. Dastlab eng birinchi Hazrati Usmon radiyallohu anhu, xilofai roshidinning 3-uchinchisi. Cennet başaratını ogan halife-i mu'minin, bütün mu'minlerin halifesi. Bu kişiye sen hata kıldın degen maksatta 500'te adam kegen Mısır'da. Kural kötarıp girişken. Hazreti Umar davurları da Osman'dan aldın. Hem Mısır'dan bir cemaat kegen. Hud düşüne kengi fikirlerini, bütün millet amal kıptırgen narsadan yengiçe geplerini yapırıp girişken. Hazreti Umar'ge İbn Abbas bo'lsalar kerak, bir jamoat ketdi Misrdan. Har xil gapni gapiryapti, siz bilan savol-javob bor ekan deganda yig' deganlar. Hammasini yig'ib o'tkizib qo'yib, eng boshlig'ini oldilariga o'tkizganlar, qolganini hammasini yoniga o'tkizib so'raganlar. Nima gaping bor deganda, u aytganki, Qur'onni o'qiyapmiz-u, unga amal qilinmayapti, shuni ko'ryapmiz degan. Hodiram, e'tibor bersangiz, barcha radikal qarashdagi tashkilotlar avvalo musulmonlarni amal qilmayotganlikda ayblaydi. Amal qilmayapsanlar sanlar. Sanlar undoq qilishing kerak, mundoq qilishing kerak. O'zlarini Qur'onni egasi qilib olgan. Bular aytgan gapga biz ergashga majburmizmiz. O'zidan ikki oyatni so'rasangiz, bilmaydi. Oyat nimaligini bilmaydi, hadisni farqiga bormaydi. Eng kattalari ham hadisni farqiga bormaydi. O'sha hozir shu kunda palonchi xon deb ergashayotgan odamlari bir kun chiqib olib aytibdi, shunaqa deyapdi. Paypoqqa mahs tortish Hanafilarda joiz emas, Shofiylarda joiz deyapdi. O'qimagan, kitob ko'rmagan, kimdandir quloqdan eshitib olgan bo'ldi, palonchixon haligi odam. Hamma bugun o'shani olim deb yuribdi. Bu uyat bu. Shariatda dinni bilgan odam bunaqa gap gapirmaydi. Paypoqqa mahs tortish to'g'risida ixtilof yo'q hech qanaqa.
Endi ozgina o'tgandan keyin hidoyani o'qib, endi ha, Hanafilarda bunga undoq ekan, undoq ekan, bizning gaplarimizni endi aytyapti. Endi kitob ko'ryapti. Hali kitob ko'rmasdan odamlarni oldiga chiqib o'zini ko'rsatib olgan, odamlar unga shaxsiy manfaat bo'yicha ergashib yuribdi. Mana bu holat Hazrati Umar davrlarida bo'lgan. Qur'onni o'qiyapmiz u unga amal qilinmayotganini ko'ryapmiz degan. Hazrati Umar aytganlarki, unga sen shu Qur'onni hammasini o'qidingmi degan. Ha, o'qidim. Uni oyatlarini hammasini qalbingga singdirdingmi? Yo'q, singdirmadim. Unga amal qildingmi? Yo'q, qilmadim. Hammasidan so'rab chiqqanlarida javob bera olmagan. Bu gapni ko'tarmalaring degan. Ko'tarmalaring Qur'onga qo'ldan kelgancha amal qilinadi. Hammasiga amal qilib bo'lmaydi. Biz hayotimizda bor narsaga amal qilamiz. Birovni ta'na qilishga hech kim haqqi yo'q. Sen o'zingni ta'na qil deganlar va aytganlarki, Madinaga kirdilaringmi deganlar. Yo, kirmadik. Kimdir sanlarni mana shu maqsad bilan kelganingni bildimi deganlar. Yo, bilmadi hech kim. Agar kimdir bilganda edi, bittangni omon qo'ymasdim deganlar. Bu millatni ichiga fitna fasod qamalaring. Siyosatlari qattiq bo'lgan, halgilarni boshiga urganlar pismayib ketishgan. Lekin Hazrati Umardan keyin Hazrati Usmonga o'sha jamoa 500 ta bo'lib kelgan. Amal qilmayapsan, xilofatni bo'shatib qo'ysan, undoqsan, mundoqsan, o'ldirishgan hattoki. Demak, bu masala teologik. Buni yechimi biz ya'ni ahli sunna val jamoaga birlashish kerak. Har bitta soha egasi. Agar biz mahkam ahli sunna val jamoadan yechimni olmasak, atrofimizda bizni ixtilofga solib, dushmanga bizni zaiflashtirib berish uchun xizmat qiladi bular. Radikal qarashlarning tushunchasi shu. Hozir kimdaki Maturidiy adashgan desa, dushmanning quloqi u. O'zi bilsin bilmasin, ikkinchi plandagi narsa. Maturidiylar, Ash'ariylar adashgan deyatganlar, islom ummatini tasavvufni, sufiylikni adashganga chiqarayotganlar, islom ummatini ulamolarini haqorat qilayotganlar. Abu Hanifa adashgan deyapti, men bir jamoat chiqib turib Abu Hanifani kufrda ayblayapti. Hozir mana shu kunda. Mana shu kunda bu chet mamlakatlarda uni tarjima qilishyapti hozir. O'zbekistonga tarqatish ehtimollari bor. Bor shunaqa jamoalar. Abu Hanifadek zotni adashgan degan odamlar bu dushmanning ichimizdagi quloqlari. Dushmanning ichimizdagi razvedchiklari. Ularni biz fosh qilib doim ogohlantirib borishimiz kerak. Ya'ni belgilari shulardan iborat. Ulamolarni tan olmaslik, o'zidan boshqani to'g'ri yo'lda deb bilmaslik. Mazhabga munosabati ya'ni be'etiborlik, Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarni adashganga chiqarishlik, salafiy tushunchalar, ya'ni botil, soxta salafiy tushunchalar bilan islom ummatiga fikrlarni kiritish. Men bir joyda bir muhim mavzuni gapirib turibman-da. Bizda bugungi kunda texnologiya, IT texnologiyalar, qurol-yarog' masalalari, dehqonchilikka oid ilmiy asoslar, tabiiy boyliklarimiz, millatni ilmiy ongini rivojlantirish, ta'lim sistemasi juda katta global mavzular. Odamlarga buni tushuntirishimiz kerak. Aytib turibman, bittasi aytibdi, juma kuni tabriklash bidat ekan deyapti. Juma kuni jumangiz muborak bo'lsin degan gap bidat ekan deyapti. Men shuncha mavzuni odamlarga tushuntiryapman, savolni qarang. Unga aytdim men. Aslida juma kuni tabriklash bid'at emas. Sahobalarda taqabbalallohu minna va minkum masolihul amal rivoyati bor. Tabriklasa tabriklayversin, lekin muhim vazifa turibdi-da, muhim. Siz nimaga bu savolni beryapsiz? Nima uchun? Ana shu muhim masalalarni ikkinchi planga tushirish uchunmi? Ularga odamlar bo'ldi e'tibor bermasin, mana masalan tortishadigi uchun. Hozir masalan tortishdik deylik. Xo'p, juma bilan tabriklash bor yo'qligi, yo sizniki yo meniki isbot bo'ldi. Nima bo'ladiki? Nima natijaga erishdingiz? Erishamiz, nima natijaga erishamiz? U yaxshi bola savol bergan odam, faqat halgilarni tuzog'iga tushgan. Ko'pchilikning ichida hech kim bilmaydigan, hamma amal qilmayotgan gapni gapirgandik. Ichiga g'urur kirib qolgan. Unga tushuntirdim keyin, mana shu taktika. Seni shunaqangi vaziyatga, shunaqangi yo'nalishga tiqib olyaptiki, sen ummatga foyda keltirmaysan. Hech qachon sandan foydali kadr chiqmay qoladi. Illo faqat zarar berasan. Ixtilof qo'zg'aysan, undoq qilasan, mundoq qilasan deysan, lekin natija yo'q. Shunda u tushunyapti. Masala shu, ular mana shuning uchun yetishtirilayotgan odamlar. O'sha bitta kattasi chiqib gapiryapti.
İmam Buxoriy bilan Maturidiy aqidasi o'rtasidagi farq. 6 ta dars qildi shunga. Har bitta darsi 40 minutdan. Endi savol. Nima kerak shu? Hozir bugun bizga nima uchun kerak? Umuman mutlaq kerak emas. Men ularga aytdim. 1000 ta auditoriya bo'lsa 995 tasi tushunmaydi shuni. O'sha mavzuni tushungani yo'q, tushunmaydi uni. U juda jiddiy mavzu bu. Kalom ilmiga tegishli mavzu. Uning ichida qancha gaplar bor. Hech kim tushunmasligini bilgani uchun xohlagan jumlani aytib, xohlagan ma'noda tarjima qilib, o'zini xohlagan tushunchasini odamlarga singdirib yotibdi. Unga raddiya bermasangiz, haqiqatni tushuntirmasangiz, 1000 ta odamni qo'pol qilib aytganda loh qilyapti. O'ziga ergashtirib yuribdi shu. Men chiqib gapirdim ki, mana buni noto'g'ri tarjima qilyapsan. Buni asl ma'nosi bu. Mana ash'ariylar bunday degan, mana maturidiylar bunday degan, o'zining kitobi bu dedim. O'shandan beri bizni haqorat qilishadi. Sen ilmiy asosga ilmiy javob ber. Odamlarga kerak bo'lmagan mavzuni nima uchun ko'taryapsan? Maqsad shu, ularning ko'zlagan maqsadi shu. Yevropada tashkilotlar ichida gap bor. Islomni islom bilan cho'ktiramiz degan. Islomni boshqa kuch cho'ktira olmaydi. İslam'ını İslam bilen çöktüremiz. Değil mi degeni? Biz Müslümanlarını içiden şu özümüzünü, içimizde çıkan muammalar bilen bizini uruşturup çöktüredi. Uniyem namı İslam, buniyem namı İslam. Uyem Müslüman, buyem Müslüman. Lekin o koşturmak içindeki Müslüman. O Müslüman korunadı, lekin sizde Müslüman demeydi. Yani şu Salafi düşüncedeki adamlarga, Salafi degen taifa var. Bugungi kunda yeryuzidagi barcha radikal qarashlarda bularning virusi bor. Bularning virusi bo'lmasa unaqa radikal qarashga o'ta olmaydi. Biz ularni musulmon deymiz, lekin ular aksariyati bizni musulmon demaydi. Musulmon demaydi. Aybimiz nima? Juma kuni muborak bo'lsin deganimiz. Men misol tariqasida aytayapman, mavzuga aloqador qilib. Mana shu masalalarni ko'tarib, eng muhim masala deydi. Ularni biz o'zimizni yoshlarimizni tarbiyalar ekanmiz, birinchi o'rinda ularga ulamolarni hurmat qilishlikni o'rgatishimiz kerak. Ahli ilmlarga til uzatishlik apasmi ya'ni, xavfli. Uni orqasidan o'shunaqangi men o'zim haqman, qolgan hamma botil. Men kristallniman, qolgan hamma kir deydigan tushunchaga borib qoladi. Bunaqa tushunchadagi odam o'nglanmaydi, qiyin juda ham. O'zini haqman degan odam qanaqasiga o'nglanadi? O'nglanmaydi u, qiyin u. Mutlaqo kofir iymonga kelib yaxshi toza musulmon bo'lishi mumkin. Lekin men tozamanman. Men eng toza, qalbim toza, meni miyam toza degan odam qiyin masala u. Uniki qiyin, o'zini toza deb olgan, u xulosa chiqadi bo'lgan u. U agar xudo ko'rsatmasin, o'g'irlik qilsa ham o'zini toza deydi. Men deydi, kam boydan olib kambag'alga beryapman deydi. U zino qilsa ham o'zini to'g'ri deydi. Men deydi, bir bechoraning ko'nglini olyapman deydi. Unga gap top bo'lmaydi endi. U o'zini toza deb olgan. Sof musulmon, sof aytadiki, men deydi, doim tavbaga muhtojman, Allohni kechirishligiga muhtojman. Qachon meni Alloh kechirsa, umidim shu deb yashaydi. Endi mana bu radikal qarashlar ham o'zini to'g'ri deb olgan. O'zini to'g'ri deyish mayli, boshqa hamma adashgan deb olgan. Juda qiyin vaziyat. Shuning uchun buni bosim qamoq jazo bilan emas, teologik maydonni ahli sunnaning fikrlarini to'ldirish bilan yenga olamiz inshaalloh robbil alamin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hamada farzand bor, mavzudan sal boshqa so'rov bo'lsa, o'g'il bola farzandlar tarbiyasida o'g'il farzand, qiz farzand bo'ladi. Shu bo'yicha qisqacha o'g'il bola qanday tarbiyalash kerak? Hammaning imkoniyati yo'q bo'lsa, madrasada o'qitishga hammaning imkoniyati yo'q. Keyin o'sha mehr berish haqida. Tushunarli. Rahmat. Farzand tarbiyasida o'sha bizda 70 yillik islomga bo'lgan bosim, ateistik qarashlar keyinchalik uni aks ta'siri sifatida har bitta bolani madrasaga berish fikrini o'rnatib qo'ydi odamlarga. Islomda unday emas. Hammani qori bo'lishligi, hammaning mulla bo'lishligi, hammani shariat bilimlarini suv qilib ichishligi majburiy emas. Har bir inson o'zini farzandini qobiliyatini o'lchash kerak.
o'sha qobiliyatga yo'naltirish kerak. Farzandni majburlab tibbiyot institutiga olib kirib qo'ysangiz, ertaga u tibbiyotni yoqtirmasa, qo'liga kelgan bemorni o'ldirib qo'yadi. Uni isrof qiladi. Uni o'zini yo'nalishiga qo'yish kerak. U qaysi sohani yaxshi ko'radi. O'sha sohaga yo'naltirish kerak. O'sha sohani unga ya'ni imkoniyat qilib berish kerak. Masalan, 3 yoshlik, 5 yoshlik bolalarda kelajak ko'rinmasligi mumkin. O'zida qiziqish shakllanmasligi mumkin. Taqlid bo'ladi, atrofiga qaraydi. 10 yoshga borganda, misol uchun, bolada shakllanadi. Men deydi, masalan, tibbiyot sohasini o'qimoqchiman deydi. Men deydi, iqtisod sohasiga deydi. Uni o'sha sohaga keyin yo'naltirish kerak, mutaxassislikka berish kerak. Bolaning tarbiyasi mana ertaga o'qituvchilar kuni o'zi, sizlarning ichingizdan ham shogirdlar bor, sizlarga ham ertaga kelayotgan kun muborak bo'lsin. Muallim sifatida biz musulmonlar uchun eng yetuk muallim payg'ambar alayhissalom. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni Sullamiy degan sahoba radhiyallohu anhu ta'limlariga guvoh bo'lganda, ya'ni aytganki, men umrimda bunaqa muallim ko'rmaganman degan. Bunaqa mehribon, bunaqa haqiqiy, ya'ni ta'limni beradigan odam ko'rmaganman. Qanaqa bo'lgan? Namozga kelsa, namozda payg'ambar alayhissalom imom, qolganlar namoz o'qiyapti, bu ham keldi, iqtido qilib namoz o'qib turibdi. Bir kishi aksi urdi. Aksi urganda halinga qarab, "Yarhamukallohu va yashfik" dedi namozda. Deyodi, yondagi odamlar mundoq qilishdi. Bir ikkitasi ko'zini mana qildi. Namozni gapirib bo'lmaydi degandek. Deganda, "Nimaga ko'zingni menga loq qilyapsan?" dedi. Namoz ichida. Keyin namoz tugagandan keyin payg'ambar alayhissalom o'g'irildilarda, aytdilarki, "Bu namoz unda odamlarning gapini gapirilmaydi. Bunda zikr bo'ladi, duo bo'ladi, Qur'on tilovat bo'ladi" dedilar. O'shanda aytgan. Ya'ni meni jerki bersa, hamma jerki beraydi uni. Jerki bersalar ham bo'lardi, lekin shunaqa tarbiya berdilarki, umrimni oxirigacha bu ta'limlari meni esimdan chiqmadi degan. Mana shu hadis davomida o'sha joriya hadisi Imom Muslim rivoyat qilgan. Meni bir joriyam bor. O'shani ozod qilmoqchi edim u. Gapi tushunarsizroq joriyani. Bitta rivoyatda o'zi garang, ya'ni soqov. Musulmon musulmon emasligini bilmayapman deganda olib kel deganlar. Olib kelganda payg'ambarimiz undan keyin 3 xil rivoyat bor. Bittasi aynan Sullamiyni o'zlaridan, bittasi Abu Hurayradan, bittasi Shaddod ibn Avsdan rivoyat. Uchalalari keyin rivoyatni aytishgan. Cho'rini ozod qilish masalasi. Bittasida aynalloh deganlar, bittasida atashhadi alla ilaha illalloh deganlar, bittasida marrobbuk deganlar. Bu rivoyatlarning hammasi bugungi kunda salafiylar qo'liga ko'tarib olib, Alloh osmonda ekan deb yuritdi shu hadisni. Hadisni asli matni nechta odam rivoyat qilgan, nima ma'noda kelganligini birortasi bilmaydi. Lekin bitta matnni ko'tarib olib, Alloh osmonda deb yuribdi. O'sha joyda tarbiya haqida payg'ambar alayhissalotu vasallamni sahobalarga bo'lgan mehribonliklari misol keltiriladi. Yana bir joyda masjiddan namoz o'qib tursalar, bir kishi masjidga kirib, masjidga peshov qildi. Ba'zi sahobalar turib har kuni urmoqchi bo'lishdi. Shunda payg'ambarimiz urma dedilar, tegma. Bor bir chelakda suv olib keldilar, suvni olib kelib haligi joyni yuvdirdilar. Yuvib tozalagandan keyin haligi odamga aytdilar, "Masjid Allohga sajda qilinadigan joy, najosat qiladigan joy emas" dedilar. Bu ham bir tarbiya. Ba'zi o'rinlarda o'sha bolani tarbiyasida payg'ambar alayhissalotu vasallam bu yosh bola ekan, bu gapni tushunar ekanmi demasdilar. Teppa-teng o'rtoqdek suhbatlashardilar. Zayd ibn Sobit bo'lsalar kerak, bir sahoba, yosh sahoba. Birga ovqatlanar ekanlar. Ovqatlanib tursam deydilar, "Go'sht qayerda bo'lsa, o'shani terib yeyishni boshladim" deydi. Kichkina sahobada endi. Shunda payg'ambar alayhissalom, "Oldingdan yegin, bismillah deb yegin, o'ng qo'lda yegin" dedilar. Uchta narsani o'rgatdilar o'sha joyda. Yeyishda bismillah, bolaga tarbiya berayotganda o'rgatish kerak. O'ng qo'ldan yeyishni o'rgatish kerak va oldidan yegin. Yeyishni o'rgatish. Bu endi yosh bola ekan. Bo'lsa endi 3-4 yoshli bola shu. Nima bo'lardi demaganlar. O'g'il bolani biroz haligi har doim mayin kiyim kiydiravermaslik kerak. Har doim qorni to'q bo'lavermaslik kerak. Ba'zan o'tirib birga qotgan non yesin, ba'zan sal dag'arroq kiyim kiysin.
Ya'ni u ertaga hayotda issiq sovuq borligini faraz qilib yursin. Siz imkoniyatingiz bo'lsa ham har doim xaladinlikni to'ldirib qo'yaverish to'g'ri emas. Noto'g'ri, tarbiyaga ta'sir qiladi bu. Bola o'sha och bo'lishi mumkin bo'lgan kunlarni tasavvur qilsin. Endi qiz bolani biroz ko'ngli yumshoqroq bo'ladi, uni e'tibor talab qiladi. Sovg'a ko'tarib kelgan odamga qiz boladan berish kerak. Bir feministlarning tarafini olayotgan bittasi bir ahli ilmga savol beribdi yaqinda. Sizlar ayol bilan erkakni ajratasizlar. Xo'sh, biz ikkalasini teng huquqli deb bilamiz. Qana qilib teng huquqli bilasiz? Ha, biz ikkalasiga teng taqsim qilamiz. Desa, u kishi aytibdiki, biz islomda ayoldan boshlaymiz taqsimni. Sizlardan ko'ra ayolni hurmatini yuqoriga qo'yamiz. Qiz bolaga beriladi birinchi xayriyani, keyin o'g'liga beriladi sovg'ani hamda. Ya'ni islomdagi tushunchalar tarbiya kategoriyasi juda ham yuksak. Islom tarbiya qilgan insonlar 23 yilda butun dunyoga maydonga chiqishdi, yulduz bo'lishdi. 40 yilda butun dunyoni tan oldirishdi fikriy ma'noda. Va bugungi kungacha islomga qarshi bo'layotgan dushmanlarning xuruji uning ideologiyasini sindira olmayapti. Nimaga o'sha tarbiyani, ilohiy dasturni tarbiyasining natijasi bu. O'g'il bolani o'sha sportga shug'ullantirish, sal keskinroq, ya'ni o'zi himoya qila oladigan bola bo'lib tarbiya qilishligi, payg'ambar alayhissalom mu'minni kuchligi ojizdan ko'ra yaxshiroq bo'ladi Allohga deganlar. Buni o'rgatish, suzishga berish, suzish haqida alohida hadislar bor, ot minishga o'rgatish, bunga o'xshagan narsalarda bolani tarbiyasiga e'tibor qilish kerak va bola bilan teng gaplashish kerak. Bola dek. Uni qilgan har bitta xatosiga jazo qilmaslik kerak. Ko'rmaganga olish ba'zan. Ba'zan o'sha bolani o'zini xatosini o'zi tan olib, o'zi shuni to'g'rilashga imkon berish. Va buni bir qancha asoslarda olib borish kerak. Alloh taolo kelajak avlodlarimizdan yaxshi millati uchun shunaqangi qahramonlarni o'zi chiqarsin. Rahmat savolga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Savol quyidagicha, mana barchasi ma'lum, namoz o'qishni farz. Ammo mana faqatgina bonda namozini o'qib, qolganiga bir imkoniyat bo'lmasin. Mana ajratdan deganlar. To'g'ri ma'noda o'qishni. Aslida rahmat savol uchun. Aslida namozni farziyati farz. Alloh taolo farz qilgan kitobam mavquta degan bir oyatda. Ya'ni vaqti belgilangan farz. Vaqti ham farz. Namozda 12 ta farz bo'lsa, shundan bittasi namozni vaqti farz. Bomdod 2 rakat, peshin 4 rakat, asr 4 rakat, shom 3 rakat, xufton 4 rakat. Yonidagi namozlar sunnat ular. Qilsa sharoitga qarab afzal, qilmasa sharoit vojibot ko'tarsa, ba'zi odam shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, uni ta'na qilinmaydi. O'zi qiyomat kunida ajri mukofotidan malomat qilishi mumkin. Shuning uchun qazoni niyat qilmaslik kerak o'zi. Ertalab bomdodda o'qigan odam qani peshinnida baribir qazo bo'ladi, asr baribir qazo bo'ladi deb oldindan qaror qilmaslik kerak. Chunki bahona qidirganga bahona topiladi. Imkon qidirganga imkon topiladi. Alloh taolo namozni vaqtlarini shunaqa belgiladiki, shunaqa belgilaganki, ilohiy taqsim bu. O'sha paytda har qanday odam bo'sh bo'ladi. Faras qiling, mana hisoblab chiqamiz hozir. Bomdodda hamma uxlab turibdi, biz turib bomdod o'qiyapmiz. Peshin 12:30 dan kiradi. Asr namozi 4:40 deylik misol uchun. 12:30 dan 4:30 gacha. 4 soatmi vaqt? 4 soat vaqt ichida peshinni o'qib olsangiz bo'ldi. Peshinni vaqti 5 minut. Tahoratingiz bo'lsa 5 minutda o'qiysiz. O'sha peshindan asrgacha bo'lgan vaqtda baribir abid qilasiz. 15 minut abid qiladi odam. 10 minut yeb 5 minut namozga xablasa bo'ldi. Bu ham o'tdi, bu ham o'tdi. Asr kirgandan shomgacha 2 soat, 2,5 soat vaqt bor. U muddatda ham 5 minut vaqt oladi. Har qanday ishda ham ozgina alga perekur deb qo'yadi bir-biriga, ozgina dam olgin deydi. Shunaqa paytda namozga
imkon bor. Shom paytida deyarli barcha o'zinga o'tiradi. Shomda o'zinga o'tiradi deyarli barcha ishdagilar. Endi xufton hamma uyda o'tiradi. Demak, namozga harakat qilish kerak. Men buni fursatdan foydalanib bir murojaat sifatida aytish omonat zimmamdagi aytib olay. Mutasaddi tashkilotlar ham ya'ni sizlarni ishlarda ham namozni asos qilib qo'yish kerak o'zi. Millatni jipslashtiradigan narsa bu. Namozda bo'lsa bir-biriga fidokor bo'ladi insonlar. Ayniqsa quroldoshlar. Yelkadosh bo'lib turadi-da. Namozda yelkadosh bo'lib turgandan keyin u quroldosh bo'ladi, bir-birini hech qachon tashab ketmaydi. Namoz insonning ruhiyatini quvvatlantiradi. Namozga bahona yo'q. Alloh taolo qiyomat kunida avvalo namozni so'raydi. Avvalu ma yuhasabul abdu yawmal qiyamati hiya salah. Birinchi namozdan so'raydi Alloh taolo. O'shaning uchun harakat qilish kerak. Masalan, harakat qildingiz, shunaqa harakat qildingizki, vaqt topolmay qoldingiz. Qazo bo'ldi. Ana endi qazo vojib deyiladi. Chunki va aqimis solata li zikri degan Alloh taolo. Namozni qoyim qiling, qil degan meni eslash uchun degan. Allohni eslash uchun namoz o'qiladi. Bu bir, ikkinchi ma'nosi bor, esga tushganda o'qing degani. Esingizdan chiqib qolsa, namozga harakat qildingiz, eplolmay qoldingiz, sharoit qila olmay qolsangiz, Alloh taolo uni ma'zur ko'radi. Lekin bahona qilib, oldindan qaror qilib qo'ymaslik kerak. Chunki namoz islomning ahdlaridan, namoz islomning rukunlaridan. Rukun ketsa bino ketadi. 4tadan bittasi ketsin hozir, 2tasi, 3tasi ketsin, ketdi xolos. Rukun bu. Ahd bu, Allohga berilgan ahd bu. Ahdga vafo namozda. Namozini ki o'qiy olgan insondan har qanday yaxshilik kutsa bo'ladi, vafo kutsa bo'ladi. Namozni bila turib zoyi qilgan odam boshqa narsani ham zoyi qilib yuboradi. Shuning uchun umid qilamiz, inshaalloh shu kunlarga ham yetib keldik, yana aytish masalasiga ham yetib keldik. Endi buni amal qilish ko'zimiz quvonadigan kunlarni ham inshaalloh ko'ramiz. Alloh xayrli qilsin. Hozir shuni aytdim, har qanday kasb egasiga namozga imkon qilish kerak. Masalan, jamoat bo'lib o'qishga imkon bo'lmasa, alohida bo'lib o'qib olish kerak, o'qish kerak. Unga masalan imkon bo'lmasligi bahona bo'lmaydi. Shar'iy nuqtai nazardan kimgadir. Mayli sen namoz o'qimay qo'yaver degan ruxsat bo'lmaydi. Qur'onda hatto urush oyatlari bor. Urush bo'lib turibdi, dushman qurolli kuch qilib turibdi. Namoz vaqti bo'lib qoldi. Nima qiladi desa, ikkiga bo'linib jamoat o'qiydi. Ikkiga bo'linib bir jamoat masalan 2 rakat bomdata, bir rakatini imom bilan o'qiydi, bir rakatdan keyin jamoat ketadi, dushman bilan urushgani, u yoqdagi jamoat keladi, bu imomga xitob qiladi, bu namozni tugatadi, ikkinchi jamoat qaytib keladi, qolgan namozini o'qib oladi, tugatadi. Qur'on bu qadar ehtimom, bu qadar e'tibor bergani bekor emas. Men bu gapni omonat sifatida, men haqiqatni bekitmaydigan shaxs sifatida gapiryapman. Buni bekitmayman, bekita olmayman. Allohning oyati bu. Namozga bahona yo'q. Endi o'qiy olmay qoldim, nima bo'ladi desa, unga aytiladi, qazoni o'qib ol deyiladi. Oldindan unga qazo qilaver deyilmaydi. Tushundingizmi? Qazo qilavering, bemalol sizniki yaxshi ekan deyilmaydi. Qazoni oldindan aytilmaydi. Qazo qilib qo'ygan odamga aytiladiki, qazoni o'qi deyiladi. Baribir o'qiladi. U qazo ham baribir o'qiladi. Qilmaganda shu paytgacha. Noto'g'ridi shu. O'shaning uchun aytyapman-da men mutasaddilar dedi bu. O'shaning uchun aytyapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Savol turmish bilmasam, misol uchun boy taloq qilib gapirdingiz, lekin mana er xotin ayol ketib qoladi, misol uchun oradan bir yil. 6 oy bo'lganda kelinaga yo'q, masalan taloq erkak taloq qilmagan bo'lsa, taloq qilmagan ayol ham xulu qilmagan bo'lsa, erkak necha yil yurib kelsa ham taloq tushmaydi.
Yo'q, hatto 10 yil yo'qolib ketsa ham o'rtada taloq bo'lmasa taloq tushmaydi. Shuning uchun xanafiylar aytadiki, er yo'qolib qoldi. Ayol erga tegsa bo'ladimi desa, yo'q. Chunki taloq bermagan-ku. Taloq bermagan ayol kutadi. Xanafiylarda eng qattiq bo'lgan. Qancha kutadi desa, o'sha erkakni yoshidagi eng oxirgi erkak o'lguncha kutadi. Bu 70-80 yil kutadi degani bu. Lekin malikiler aytadiki ki 4 yil kutadi deydi. 4 yildan keyin qoziga murojaat qiladi, qozi fasx qiladi, nikohni qilishi mumkin. Lekin o'zidan o'zi taloq tushib qolmaydi. Shu yerda bitta narsa bor. O'shani chalkashtirishadi. To'g'ri yaxshi savol berdingiz, shuni aytib ketayin. Bu yerda ilo degan masala bor. Ilo. Ilo nima desa, erkak xotiniga "Men senga endi yaqinlik qilmayman" desa, qasam bu. Shu bilan 4 oy yaqinlik qilmasa, 4 oyda taloq tushadi. Çünkü yakınlaşmayman degani 4 aylık müddetiga chegaralangan. 4 oygacha yakınlık qilmasa o xotinga taloq tushadi. Keyin o boshqa erga tegsa tegib ketaveradi. Tushundingizmi? Mana shuni chalkashtirishadi. 6 oy yo'qolib ketsa shunaqa bo'lib qolar ekan deydi. Yo'q, unaqa ilo bo'lmagan, o'rtada taloq masalasi yo'qmi? U taloq tushmaydi. Ilo bo'lsa 4 oyda tushadi. Tush haqida ulamolar aytgan, tush 3 xil bo'ladi o'zi. 3 xil tushi ko'rinishi bor. Bittasi sodiqqa tush deydi. Ko'rgan tushingizdan yaxshilik ta'vil qilsa bo'ladi. Masalan, ota-onangizni ko'ryapsiz, ba'zi yaqinlaringizni ko'ryapsiz, ular haqqiga duo qilish, ularning nomidan sadaqot qilish, ularni yaqinlaridan holidan xabar olib qo'yish, qarindoshlarining holidan xabar olib qo'yish kerak. Shunaqa paytlarda inshaalloh ularga nisbatan yaxshilik bo'ladi. Qolganlari e'tiborsiz. Masalan, hayol o'ylab turgan narsani ko'rishingiz mumkin, u o'ylab turilgan yoki uchinchisi shaytoniy bo'lishi mumkin. Uni ahlam deyiladi. Shaytoniy tush, o'ylab ko'rilgan, o'ylab yotgan narsangizni ko'rgan tushlarning e'tibori yo'q. Narigi tushga ham suyanilmaydi-yu, lekin yaxshilik gumon qilib, yaxshi yo'lga harakat qilib qo'yiladi. Savol tugadimi? Oxirgi savol. Oxirgi. Haliga savol chalab oldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Namoz masalasi bo'yicha. Ichki ishlar vazirligi o'rinbosari Qo'rat Bobojonov o'z nima deganini rasman ruxsat olmadi. Lekin hozir siz aytganingizda mutasaddilarga biz hozir aytadigan bo'lsak, to'g'ri. Bizni to'g'ri tushunishadi. Unda bir gap bor deydi, o'zi orqamizdan bir tushib, va mutasaddilarga ishonchi sinada murojaat qilib, bizga rahmat. Odijonli efirga murojaat qilardik mana. Sizlar aytmasdan oldin bo'lib ketdi. Endi asli namozni mutasaddilar ruxsat bersagina o'qiladigan narsa emas. Juda og'ir vaziyatlarda ham, eng og'ir o'sha Rashidov paytida. Rashidov, Alloh rahmat qilsin, O'zbekistonni bosh sekretari bo'lgan. Ziyovuddin xon boboxon rahmatulloh bilan juda yaqin bo'lgan. Ba'zi joylarda o'sha Rashidovni Ziyovuddin xon domla bilan birga yashirincha o'sha namozlarni o'qib yurganligini guvohlari bor. Eng og'ir paytlarda, u paytda namoz o'qish uyoqda tursin, musulmonman desa otilgan. Partbilet olib qo'yilgan. Endi bu bir imtihon dunyoda. Mana shu tomondan imtihon bor. Bu imtihondan kim qanday o'tadi? Kimdir aylantiradi gapni, kimdir promoy gapiradi. Endi biz promoy gapirib yubordik. Xohlasay shu deydi-yu. Alloh xayrli qilsin, inshaalloh bo'ladi. Mana hozir ichki ishlarda bo'ldi bu narsa. Bu ibrat sifatida. Biz yana bir narsa, biz demokratik huquqiy davlatda yashayapmiz. Bunga o'xshagan narsalar oydinlashib boryapti borgan sari. Amalga oshib boryapti. Inshaalloh robbil alamin. Orzuyimiz bizni namozxon
ibodatli insonlar millati uchun fidokor bo'ladi, fidoyi bo'ladi. Buni tajriba, tarix ham ko'rsatgan. Bugun ham buni ya'ni amalga oshirsak foydadan xoli emas. Alloh xayrli qilsin. Rahmat sizlarga. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم علمنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية فروردگارا صحبتلارمزنا منفعت لي قلقن دنيا آخرت فايدة مزغي حجت قلقن بزنا tinglagan birodarlarimizni qilayotgan kasbkorlariga, qilayotgan xizmatlariga o'zing ulkan ajrlar, mukofotlar, zafarlar bergin. O'zingga bo'lgan ibodatlari uchun yo'llarini ochgin. Parvardigor jalla va alo barcha amallarimizda o'zing hamroh bo'lgin, yordamchi bo'lgin. Biz zaif, ojiz qullaringa o'zing ko'makdosh bo'lgin. Seni roziligingga erishishimizda o'zing bizlarni to'g'ri yo'lga boshlagin. وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.